لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا الله يا رب العالمين o'zing ushbu tilovati Qur'on savobidan o'tgan barcha mu'min va mu'minatlarni bahramand aylagin. Xususan ushbu go'zal bir majlisni o'tkazishni tayyorlagan azizlarimizdan, Rossiyaning musulmonlaridan, bu yerda o'zingga qo'l uzatib duo qilib turgan azizlaringdan o'tgan mu'min musulmonlarning hammasini Parvardigor bahramand aylagin. Ularni yotgan joylarini jannatdan qilgin, oxiratlarini obod qilgin. O'zlarining iymonlari, ibodatlari, amali solihlarini hamroh aylab, ularni yo'qlab qilayotgan bizning duolarimizni qabul aylagin. Qolganlarni barchalarini Qur'onning hidoyatiga o'zing boshlagin. Xususan ushbu majlisda ishtirok etayotgan azizlarimizni, majlis qilayotgan azizlarimizni hammalarini, ulamolarimiz, imom domlalarimiz, diniy xodimlarimiz, boshqa azizlarimizni o'zlari, oila a'zolari, bola chaqalari, qavmlari bilan hammalarini sog' salomat tinch-omon qilgin. Turli balo ofatlardan, xavf xatarlardan o'zing asragin. Umrlariga, rizqlariga, kasblariga baraka bergin. Alloh o'zingning dining islomga quvvat bergin. Musulmon bandalaringga omad bergin. Dunyoni tinch, omon, xayr, barakada bo'lishida Parvardigor o'zing yordamchi bo'lgin. Barchalarimizni ahil bo'lib, inoq bo'lib, o'zingning Qur'oningga, payg'ambaringning sunnatiga, shariatingni ta'limotlariga ixlos bilan amal qilib borishimizni, dinimizni yaxshi tushunib yetib unga yaxshi amal qilishimizni, doimo yaxshilikda yurib yaxshilikda turishimizni, o'zingning roziligini topib ikki dunyoning baxtiga, saodatiga musharraf bo'lishimizni nasib etgin. Alloh bu go'zal majlisni uyushtirgan azizlarimizga, ularga yordam berganlarga, ishtirokchi bo'lganlarga, hammalariga Parvardigora o'zing ajrlarini, savoblarini ko'paytirib bergan. Bundan keyingi ishlarimizni rivoj topishida o'zing xayr barakada bizga yordamchi bo'lgin. Alloh eli yurtni tinch-omon qilgin. Mo'min musulmon bandalarini sog' salomat qilgin. Hammalarini yaxshilikda yurib yaxshilikda turishlarini nasib etgin. Hammamizni islomda, iymonda sobit qadam bo'lishimizni nasib etgin. O'zingni hidoyatingdan ayirmagin. Robbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وبالسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم